2021 yil kirib kelishi bilan Forbes va Bloomberg nashrlari dunyo boylari ro'yxati keskin o'zgarganini e'lon qildi. Bunga albatta 2020 yil voqealarining ta'siri bo'lganligi aniq. Bugun e'tiboringizga sayyoramizning eng boy odamlarining top 10 taligini va ularning boylik manbalari haqida qisqacha ma'lumotlarni havola etamiz. Aytgancha, videoga like bosib bizni qo'llab-quvvatlashni unutmang. Demak, boshladik. Onuncu o'rin Sergey Brin 75.8 milyard dollar. Agar siz Sergey Brin kimligini bilmasangiz, shoshilinch ravishda ushbu ismni Google'ga kiritishingizni tavsiya etamiz. Chunki Sovet Ittifoqida tug'ilgan bu inson 1990 yillarning oxirida Larry Page bilan birgalikda dunyoda bir paytlar Microsoft va Apple kabi shov-shuvlarga sabab bo'lgan Google'ga asos solgan. O'sha paytlar Stanfordda Brin o'zining eng yaqin do'sti Larry Page bilan birgalikda internetdagi barcha ma'lumotlarni saralash algoritmini yaratish bo'yicha izlanishlar olib bordi. Bu izlanishlar o'z samarasini berib, dunyodagi eng ko'p insonlar tashrif buyuradigan tarmoqlardan biri Google paydo bo'ldi. Bu g'oya ikki do'stni dunyoning eng boy odamlari ro'yxatiga qo'sha oldi. Sergey Brin bu yil biroz quyi pog'onaga tushgan bo'lsa ham, hali ham top 10 talikdan joy egallab turibdi. 9-o'rin Larry Page 78 milliard dollar. Hammamiz bilgan ko'pgina tarmoqlarning rahbari va asoschisi, jumladan Gmail, YouTube, Chrome va albatta Google asoschilaridan biri. 2001 yilda Larry Page Google'da juda ko'p loyiha menejerlari borligini va agar ularning hammasi ishdan bo'shatilsa, u bilan dasturchilar o'rtasida keraksiz qatlam bo'lmaydi degan qarorga keldi va shunday ham qildi. Natijada Google investorlari uni bosh direktor lavozimidan olib tashlashdi. Page bu lavozimni faqat 2011 yilda qayta tiklay oldi va hozirda ham ana shu manbalardan kattagina daromad topadi. 8-o'rin Warren Buffett 88 milliard dollar. Dunyoda eng muvaffaqiyatli investorlardan biri. U o'zining aql-idrokliligi va bozor harakatlarini to'g'ri prognoz qilish qobiliyati uchun Omaha Oracle laqabini olgan. Yoshligida u saqich, Coca-Cola idishlari va jurnallarni, shuningdek golf to'plarini sotgan, otasining do'konida ishlagan. Hozirda Bill Gates bilan yaqin do'st. Ularning sevimli mashg'ulotlaridan biri bu logik o'yinlardir. 2020 yilgi pandemiya paytida Buffett va Gates onlayn tarzda bir-birlari bilan sevimli o'yinlarini o'ynashgan ekan. Warren Buffettning boylik manbasi u asos solgan Berkshire Hathaway kompaniyasidir. 7-o'rin Larry Ellison 89.2 milliard dollar. Dunyodagi eng yirik dasturiy ta'minot ishlab chiqaruvchilaridan biri, Oracle asoschilaridan biri, biznesda dasturiy ta'minot bilan yaxshi tanilgan va 2009 yilda serverlar uchun qo'shimcha qurilmalarning yetkazib beruvchisiga aylangan. 76 yoshli Larry Ellison NetSuite'ning eng yirik aksiyadori va Salesforce.com saytining dastlabki investoridir. 6-o'rin Chun Shan Shan 95.6 milliard dollar. Oddiy idishlardagi suv ishlab chiqaruvchisi va COVID-19 vaksinasining ulushiga egalik qiluvchi xitoylik eng boy milliarder. COVID-19dan keyin u tomonidan nazorat qilinadigan farmatsevtika kompaniyasining aksiyalari 2000%ga, ya'ni 20 barobariga ko'tarildi va xitoylik milliarder Chun Shan Shan Xitoyning eng boy odamiga aylandi. Juda qiziq. 5-o'rin Mark Zuckerberg 96.6 milliard dollar. Dunyodagi eng yirik ijtimoiy tarmoq saytining asoschisi va bosh direktori hamda dunyoda eng ko'p tanqid qilingan milliarderlardan biri. Dastlabki yillar 2004 yili 4-fevralda u Harvard yotoqxonasidagi o'z xonasida Facebook ijtimoiy tarmog'ini ochdi. 2005 yilda aka-uka Winklevosslar uni ijtimoiy tarmoq haqidagi g'oyalarini o'g'irlashda ayblashdi. 2009 yilda Facebook ularga 65 million dollar to'lashiga erishdi. Milliarderning asosiy daromadlari Facebook va unga tegishli Instagram tarmoqlaridagi ulushlardan olinadi. 4-o'rin Bill Gates 121.8 milliard dollar.
Microsoft asoschilaridan biri kompyuterlar uchun operatsion tizimlarning eng yirik ishlab chiqaruvchisi, xayriya ishlari faoli va muvaffaqiyatli investor. Bill Gates Netflix uning dunyoqarashi to'g'risida film suratga olgan yagona milliarder hisoblanadi. Juda uzoq muddat birinchilikni hech kimga bermagan Bill Gates bu yil biroz quyi pog'onaga tushdi. Uni yoshligidan boy bo'lishi belgilangan insonlardan deyish mumkin. Bill Gatesning otasi William Gates ikki taniqli advokat edi. Onasi Mary Maxwell Gates esa bir nechta kompaniyalar direktorlari kengashida ishlagan. Shu jumladan birinchi davlatlar aro ayol direktorga aylangan. Albatta bu hodisalar milliarderning hozirgi statusiga katta sabab hisoblanadi. 3-chi o'rin Bernard Arnold. Fransuz milliarderi ishbilarmon Louis Vuitton kompaniyalar guruhining prezidenti va bosh direktori. 2018-yil aprel oyida u Yevropaning eng boy odami deb tan olingan. Ayni paytda uning boyligi 155.5 milliard dollarni tashkil etadi. 71 yoshli Bernard Arnoldning boyligi 2020-yilning iyun oyiga ko'ra 100 milliard dollardan oshdi va u dunyoning eng boy odamlarining uchligiga qo'shildi. 2-chi o'rin Jeff Bezos 184.2 milliard dollar. Amerikalik tadbirkor Amazon.com internet kompaniyasining asoschisi va rahbari, Blue Origin aerokosmik kompaniyasining asoschisi va egasi va The Washington Post nashriyot uyining egasi. Jeff Bezos 2018-yilda Forbes talqiniga ko'ra dunyodagi eng boy odamga aylandi. 2020-yil sentyabr oyiga qadar uning boyligi 200 milliard dollarni tashkil etgan edi. Ayni paytda uning boyligi miqdori 184.2 milliard dollarni tashkil etmoqda. 1-chi o'rin Elon Musk. 5-ta kompaniyaning asoschisi, 4-tasining bosh direktori, elektromobillar ishlab chiqaruvchisi va ijtimoiy tarmoqlardagi eng faol milliarderlardan biri. Elon Musk Janubiy Afrikada tug'ilib o'sgan. 17 yoshida u Kanadaga ko'chib o'tgan. 1992-yilda Pensilvaniya universitetida o'qish uchun AQShga ko'chib o'tdi. 1995-yilda u Stanfordga o'qishga kirdi. Ammo atigi 2 kun o'tgach o'zining birinchi kompaniyasi Zip 2 Corporationni tashkil etish uchun o'qishni tashlab ketdi. 1999-yilda u kompaniyani Amerikaning shaxsiy kompyuter ishlab chiqaruvchisi Compaq sotib oldi. Musk ushbu shartnomadan 22 million dollar ishlab olgan. Tesla asoschisi uchun 2020-yil juda omadli keldi va u boylar reytingida 30-chi o'rindan katta tezlik bilan ko'tarilib, 1-chi o'rinni ham zabt etdi. Uning boyligi shu qadar tez o'sib bormoqdaki, iqtisodchilar buni oylik emas, soniyalarga nisbat berib hisoblashmoqda. Elon Musk sekundiga 5000 dollar pul ishlayapti. Yana bir qiziqarli fakt. Dunyodagi eng boy odamning boyligi miqdoridagi pulni to'plash uchun 10 million so'mdan ortiqroq oylik oladigan inson 10 million yil oyligini to'plasa ham afsuski bu summaga yeta olmaydi. Siz ham izohlarda o'z fikringiz va iqtisodiy rejalaringizni yozib qoldirishni unutmang.